yashamas man emas kiyimi manda rasman ko't olgan pastdan tinim bilmasdan soqqa topsam hech qachon o'zgarmasman uxlamasdan oxirgi nafasda ishdaman kuni bo'yi bodiq sanamasdan shaxmatda farzman san uchun darsman qatta bo'lmasa ham odam tanlamasman qatta soqqili ye qatta bochkili ye maushetda qatta bonkili ye yo'di ronkili ye maushetda mahal o'zbekdi mahal xulidi maushetda mahal o'yladi Мы не будем сейчас это мать.